Chiroqchida barcha saylov uchastkalarida ovoz berish boshlandi. Soat 8:00 da barcha saylov uchastkalarida O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangradi va komissiya a'zolari, kuzatuvchilar, ommaviy axborot vositalari vakillari hozirligida ovoz berish boshlangani e'lon qilindi. Bugun Chiroqchi tumanida tashkil etilgan 108 ta saylov uchastkalarida 220 ming saylovchi ovoz berishda ishtirok etishi kutilmoqda. Ularning 4600 nafardan ortig'i ovoz berishda ilk bor qatnashadigan yoshlarni tashkil qiladi. Mana bugun 24-oktyabr prezident saylovi kuni men oila a'zolarim bilan birgalikda prezident sayloviga tashrif buyurdim. Mana bugun 829-chi saylov uchastkasiga oila a'zolarim, qo'ni-qo'shnilarim bilan birga keldim. O'zimiz munosib deb bilgan nomzodga ovoz berdik. Bu saylovimiz har doimgi saylovdan farqli tomoni, hamma shart-sharoitlar mavjud. Fuqarolarni ochiq, oydinlik bilan kutib olyapti. Shaffoflik, adolatlilik o'rnatilgan. Biz bundan juda ham xursand bo'lib, munosib nomzodga ovoz berdik. Chiroqchi tumani hokimi Xurram Jo'rayev va sektor rahbarlari ham saylovda ishtirok etish uchun 814-chi saylov uchastkasiga yetib kelishdi va fuqarolar qatori navbatda turib o'zlari munosib deb bilgan nomzodga ovoz berishdi. Chiroqchida ovoz berish jarayonlari davom etmoqda.